Ke, Asal bakam, ke. San. Ey, amsa uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qay kiring, qandaymi? Endi jiyan, mana sen нормальный bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing нормальный. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tik bolalar borda, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana, amsi, ana, Magic dedi. Mana sani gapirishing нормальный da, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jani? Ha, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskiy lardan tarbiya oldida. Ana, amsi, ana, qabristonskiy larga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Ber aka. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka,